rahmat berayotgan bo'lsalaring, yashab turgan joyimizdagi ahli ilmlarimizni, diniy idoramizni, muftiy hazratlarini, ulamolarimizni, ustozlarimizni hurmatini to'kib, siz bilan men ularni mensimaydigan, quloq solmaydigan holatga olib chiqishga harakat qilishyapti. Shuni e'tibor beryapsizlarmi sizlar? E'tibor beringlar shunga. I bular o'sha harakatiga erishi qaysidir ma'noda shu niyatlarga erishib boryapti. Shetda turadigan, shetda yashaydigan yoshlar qaysidir o'zimizni ahli ilmlarni mensimaydi, bu deydi, haqiqatni gapirmaydi deydi. Mana zaps ketyapti. Eshit, nima haqiqat masiki? Mana shu narsaga e'tibor beringlar. Biz ichimizdagi ahli ilmlarga bo'lgan hurmatimizni to'kib, quloq solmay qo'ysak, oxir biz kim eshitamiz? Yana o'shalarga taqaladi-da. Ko'ryapsizmi, mavzu o'shalarga taqalib boradi-da yana. Hali uchoviga. Atoying ismlarini aytib gapirgun kelyapti, ular jirillagan sari. Bu nafsoniyatga kirib qolmasin deb bugun mayli ismini aytmayman ularni.